Bir musofir aka aytayapti-da. Uyquni jazo emas, ne'mat ekanligini bilgan kuning sen ulg'aygan hisoblanasan, deyapti. Nimaga aka desam, shu yoshligimizda deydi. Onam, otam abitda uxlab olam desa yomon ko'rardim, deydi. Mana ulg'aydim, hozir 45 daman, 20 yoshimdan beri musofirdaman, deydi. Uyimga boraman. 15 gün bir oy yuraman, yana bir yil musofirga ketaman, deydi. Shuytib 25 yilim musofirda o'tib ketibdi, deydi. Ota-onam yoshligimda o'g'lim bolam uxla desa, ota-onamni yomon ko'rardim. Nimaga menga buncha uxla deb aytadi, derdim. Hozir menga uxlash orzu, deyapti-da. Shundan 19 yoshida o'lib 70 yoshida ko'miladigan insonlar musofirlar hisoblanadi-da. Musofirlarga juda ham qiyin-da. Mana kimda eri, kimdadir o'g'li, kimdadir qizi, kimdadir opasi yo akasi, ukasi musofirda bo'lsa, sizlardan iltimos, juda ham ular qadriga yetinglar-da. Demakki, musofirga mana shunchagina uyda bo'layotgan, mana shunchagina muammoni aytsangiz, mana shuncha bo'lib boradi. O'zi ozgina muammo shunchalar qattiq ta'sir qiladi. Chunki musofirda musofir suyanchi yo'qda. Bitta suyanchi bor, u ham Alloh. Musofirda uni otasi yo'q. Charchasa panti nasihat beradigan. Musofirda uni onasi yo'q. Charchasa kel o'g'lim, oyog'im tizzamga boshingni qo'y, ozroq damingni ol, deydigan. Musofirda uni ayoli yo'q. Kiyimlari kir bo'lsa, olib keling dadasi, kiyimingizni yuvib qo'y, deydigan. Musofirda uni bola chaqasi yo'q, qilganda bir erkalatadigan. Musofirlarga juda ham qiyin.